Alo. Azizbek. Çıkıyorsunuz mu? Tezleşin. Ha, şu yerde mi? Assalamu alaikum paşa. Ve aleyküm assalam. Yaşı mısınız? Yaşı, rahmet. Kalesiz? O gey kayını? Yaşı mısınız? Tuzu bu kaldıyız mı? Rahmet, anca yaşı mı? Yaşı. O şakonu telefonda yapımız yaşı pişmedi. Şunun için yüz mü yüz gepleşki geldim. Paşa, benimki o işimiz kalı beri pişmese gerek. Nega? Sal o'ylab ko'ring. Endigina oyoqqa turgan bo'lsam. To'g'ri ishni harakatini qilib yuribman, lekin birdaniga sizga 5000 berib yuboradigan sharoitda emasman. Buni o'zingiz ham juda yaxshi bilasiz. Sal vaziyatga qarab turing endi, pochcha. Xo'p, biz nima qilaylik? Sizni deb biz ko'chada qolishimiz kerakmi? Siz orqangizdan Shohsanam opangiz kasal bo'lib qoldi. Qancha shifoxonada yotdi? Qancha ishimiz to'xtab qoldi? Hozir ishimizni to'g'rilab olishimiz uchun pul kerakmi? Kimdan olamiz? Qayerdan olamiz? Siz bilan kelishganmidik? Pochcha. Gaplashganmidik? Pulingizni beraman deyapman, lekin hozir emas, to'g'ri tushuning. Xo'p, qachon? Ozgina muhlat bering. Qancha? Bilmayman. Bilmaysiz. Tasavvur qilib ko'ring endi, shu ahvolimda men biror bir og'ir ish qilishim mumkinmi? Harakat qiling, qiling. Mumkin emas, pochcha, nega tushunmaysiz? O'zi shundoq ham hammasi jonimga tegdi. To'g'risi shu jigarni uzib shundoqqini qo'lingizga tutqazgim kelyapti. Qayerdan ham shu operatsiyani qildirdim o'zi? Ko'p bor aytdim, kattalar ko'nmadi. Qildirmaylik shu operatsiyani dedim, yo'q deyishdi. Mana endi yana jabrini ko'rayotgan menman. Undan ko'ra o'lib ketganim yaxshi edi, pochcha. Faqat siz jabrini ko'rmayapsiz, biz ham ko'ryapmiz. Uning uchun uzr so'rayman sizlardan. Hammasiga men aybdorman. Gap qisqasi, pulni qachon qilib berasiz? Menga muhlat bering. Qancha? Bilmayman. Xo'p, bilmaysiz. Bilmaysiz-a? Sizga bitta yaxshi taklif va yo'li bor. Xo'sh. Eshitishimcha kattagina bir hovlida bor yo'g'i 3 kishi yashar ekansizlar. Siz, ayolingiz, dadangiz. Maslahatim shu hovlini sotib kichikroq hovliga o'tinglar. Bahonada qarzingizdan qutulasiz. Siz ham kuymaydi, kabob ham kuymaydi. Yo'q, unday qila olmaymiz, pochcha. Nega? U uy dadam yo'qda tursin. Dadamni dadalarini dadalardan qolgan. Bitta meni deb. Men chekin aziyatlarni deb, men qilgan xatolarni deb. Butun shajaradan qolgan uy yo'q bo'lib ketishgan. Qanaqa shajara? Qanaqa shajara? Ertaga siz sotmasangiz o'g'lingiz sotadi, o'g'lingiz sotmasa o'g'lingizni o'g'li sotadi. Go'ringizga olib ketmaysiz u uyni. O'ylab ko'ring. Yaxshi taklif aytyapman. Yo'q, uy sotilmaydi. Undan ko'ra qarzimni men ishlab o'saman. Buncha pulni bir asr yashab ishlabam topa olmaysiz. Bilib turib, siz bir haftada so'rayapsiz-a shuncha pulni. Imkonim yo'q, ilojim yo'q. Bizga kerak pul. Men uydagilar bilan maslahat qilay. O'zim sizga qo'ng'iroq qilaman, faqat iltimos. Ungacha qo'ng'iroq qilmang. Raqamingizni ko'rsam ko'nglim ozyapti. Yuragim orqaga tortyapti. Agar raqamimni boshqa ko'rmaslikni istasangiz, tezroq pulni joyiga qo'ying. Kelishdik. Tushundingizmi? Sog' bo'ling. Bo'pti. Shahlo. Labbay Madina opa. Bu yoqqa qarab bor.
Hazır. Nima qilyapsan? Ha, anu, planshetdagi narsalarni, o'lchamlarni daftarga ko'chirib qo'ydim. Ha, yaxshi. Mana bu yerda raqam bor. Shuni telefon qilib chaqirib yuborgin Dilnozani. Qaysi Dilnoza u? Anu kuni modellikka keldi-yu, ish so'rab. Ha, umi? Osha qizni chaqirib yuborasan. Kiyimlaringiz tayyor bo'pti. Kelsangiz yana aniqlashtirib olar ekanmiz deb aytasan. Faqat nariga ateliyemizga kelsin. Uni ishga oldinglarmi? Modellikka. Ishga oldik-ku. Qachon oldinglar? Nimaga meni xabarim yo'q? Ha, o'zing anikuni dam olgan kuni uni chaqirganmiz. U bilan shartnoma qildik. U endi bizda model bo'lib ishlaydi. Yangi bo'layotgan ko'rgazmada bizani firmamiz nomidan qatnashyapti. Madina opa, nimasi model uni? Hech modellikka tortadigan joyi ham yo'q. Modellarga ham o'xshamaydi. Umuman to'g'ri kelmaydi-yu. Endi hamkorligi shu qiz ma'qul bo'ldi de Shahlo. Undan ko'ra meni olsanglar bo'lmasmidi? O'sha qizdan meni nimam kam? Voy Shahlo, ajoyib gaplarni gapirasan-a. O'zi bu yerda shuncha ishim bor. Ishlarga ulgurmayapkan bo'lsa, keyin 5 ta barmog'ini og'ziga tiqsa, odamzod tiqilib qoladi. Undan ko'ra ishini bilib-bilib qilgan. Sen menga bu yerda kerasan. Modellikka umuman qiziqma. Endi u boshqa narsada, men o'zim zo'r model bo'lib berardim. O'sha pulni menga bersanglar. O'zi oldidan oqqan suvning qadri yo'q ekanda. Bering. Qo'ygan shunaqa gaplarni Shahlo. Ke, mana shu raqamga telefon qilib chaqirgan nariga ateliyemizga kelsin. Nariga ateliyemizga kelar ekansiz deymanmi? Shunaqada kiyimlaringiz tayyor bo'pti degan. O'lchamlarni yana bitta tekshirib olamiz. Bor Shahlo. Xo'p. Opa. Uyda gapira olmadim. Shu ko'chaga chiqqanda gapirib olay. Gapir, nima gaping bor? Onamlarga har nimani valdirib yurmay. Iya. Nima dema? Yuraklarini siqib tashadingiz-ku, ezib. Kecha ham gapira otdingiz, ko'rib bilib turib chiqib ketdim mayli deb. Hozir ham yana gapirib o'tiribsiz. Nima qilib ezimman yuraklarini? Nima qilib ezimmandim, men bilib turib bilmaganlikka olmay. Bu yoqdagilar ahmoq deb o'ylayapsizmi? Siz o'sha yerda o'tirib chiqib o'zgardi desa, qaliyam o'shasiz, undan 5 battarsiz. Voy toba, nima deyapsan Usmon? Nima deganing bu? Kecha ham ko'rdim-u. Onam bilan oldingizga o'tqizib olib egolab o'tiribsiz. Bo'lar bo'lmas gaplar gapiring. Shu Nozim to'nka bilan qanaqadir muammoingiz bo'lsa, onamlarga emas bizaga ayting. Men o'zim hal qilib beraman. Nima qilasiz yuraklarni siqib? Mayli, kecha indamasdan chiqib ketsam, bugun ham o'shani gapirib o'tiribsiz. O'zi yuraklari siz yo'g'ingizda 2 marta infarkt bo'lgan. Yuraklarga stent qo'yganmiz. Xabaringiz bor. Yaqinda Jumanazarda odam o'tib qolganlarda ham unga ham qancha siqildilar. Endi u yoqdan kelibsiz siqos. Nima istaysiz o'z onamlardan? Sizga ona kerak emas bo'lsa, menga kerak ona. Nima deganing Usmon? Menga ham onam kerakli. To'g'risida? So'radilar, aytdim. O'sha Nozim to'nka bilan men o'zim kecha gaplashib qo'ydim. Endi siz yo'lingizdan chiqmaydi. Umuman soyasini ham ko'rsatmaydi sizga. Agar nobodi yana yo'lingizdan chiqsa, menga ayting. O'zim yer bilan bashrasini tekislab qo'yaman. Usmon, bekor qilsan shuni. U bilan o'ynashma. U yomon odam. Sen yosh bolasan hali. Senga azor berib qo'yadi u. Voy, men yosh bola emasman, opa. O'zim 2000 yil bo'lganim bilan. Bilaman. Panetkin 95. Ha, kulgili gap bo'ldi xuddi. Men sizga nima deyman, siz nimalar qo'yasiz? Mash xingillab yuraving. Ey opa. Bo'ldi qilingdi. Onam aytgan bolam bilan uchrashingdi. Tezroq yerga tepib keting. To'yingizni o'zimiz o'tkazib beramiz. Qarz qurs qilib bo'lsa ham. Xo'p. Boshimizga yastu bo'lib qolib ketasiz unaqada. Yoshingiz bir joyga yetdi.
Onamlar neyim sıkmı? Bizler neyim kıynemi? Abobdi, ortakçalık yapma o silege. Ben sizge ortakçalık yapma oldu dedim mi? Tohti? Ay İbrahim ki? Ne işle yapıyorum siz endi o ki? Ben düşünmedim. Ben bu tozu ne koyayım mı? Bana hazır. Çünkü vaktim havasız. Uz bilesin benim kimlikim mi? Bilemiz. Kaç işim kapketi attı? Yo oturgen kresloyu sizge halakit kuattı mı diyeyim bana? Bilesin tepede kanaka tanışlarım var. Bitti telefon, siz hiç kimsiz. Hazır bir karge bana Mehmet'ki yap gelip, vaktimi ageniz kovattı. Nima hala sözü ben siz düşünmeyeyim mi? Ben nima götürürüm ben buddu? Bilmeyip sonuna götürgeniz. Bilsem soramasıydım. Hoş, gapirin. Siz kimlik izleyici de yakışı bilmemiz o ki. Nimişle kıyanız, nimişle kovatkeniz geçen bilmemiz. Siz tanış bilişlerinizi, kimliğini, katlada işleşini yen bilmemiz. Okey, bitti narsı. Ben sizi şüphe etkileceğim. Cüdayen bir çakkan, abdir. Hani Rusça sikip etken de şu sıraya adamda böyle bir ardım. Şükün geçen. Lekin bugün şu fikrimden kayıttım. Eğer de şuna kadar şu sıraya bugünizde siz geplaşırken üşe dilin ağzı kimi getirilgen rüçke aslında rüçkenin kapağı olmaz. Kamera ağızda yazıp alırken Moslem Ali'ni bayağıken bulardıyız. Şimdi o ki hazır bunu bize Sütmet Ekspertizanı Pilingi gece unutamız. Ondan ki ahirge hulasasını veririz. O ki nemi işgiden izi, kimlik izi benim şu videonuzda uzayız ağızıyız bilen. Kiliz bilen yetip durup siz. Yani kanaka yap gereğiz sizge. Kresle hakkıda yapıradigen bu şey. Hakikaten maş kresle menge sal yok mu yitirupti. Eğer kere bu şey ketotken izde. Koş veremen sizge op ketes. Uz bilesin bitten arsan ayetemen de. Bu Dilnoz birinci martemez. Misal üçün. Ne kimette aldım ki geldi. Bu kızı o zaman bir adam kımakçıydım. O restoranda katta dur aşuleti oturardım. Ben bunu zvizde kımakçıydım. Ben bunge kontrakt taklif kıldım. Endi bu yolda o'zining qiyshi ishlari bor ekan, chiqib olib menga hammasini ag'daradi. Bu birinchi marta emas-da. Nechchi marta menga tuhmat qildi? Oxiri mana bugun kelib, masjid qulog'imda masjiddan oldi-da oxiri. Siz unaq qilgansiz. Shu oxiri etdim, ha, men dedim. Men qildim shuni. Men seni shu suyinga qo'shib qo'ydim. Shuni etsam qutulamanmi deb etdim jahl ustida. Endi hammada bo'ladi har xil vaziyat. Haqiqatan jahlim chiqdi, nima qilishim kerak edi? Shu yo'qolsin mendan dedim-da, shuni etishga majbur bo'ldim. Bor gap shu. Buni menga isbot dalil qilaman deb qo'ysangiz-chi. Okey, bitta narsada mart bo'ling. Mart bo'lib ish qildingizmi? Oxirgacha mart bo'ling. Siz bizga yordam bering. Biz sizga yordam beramiz. Bizga siz muhim emassiz. Bilaman. Bu qiz sizga hech kim emas. Siz o'zingizni og'zingiz bilan aytganingizda bitta chivin siz uchun. Sizga shu ishni qilish iltimos qilganlar kerak. Kim iltimos qilgan? Nima bo'lgan? Hammasini ochiqchasiga gaplashib olaylik. Bo'ldi. Masala hal. Okey, hali ham bo'lsa bir o'ylab ko'ring. O'zingizni oqlashga harakat qilmang. Hali vaqtingiz bor. Oznari xonaga chiqib tushuntirish xati yozasiz. Keyin siz bilan yana bir to'liq gaplashamiz. Islom Abi. Okeydan tushuntirish xati olgin. Shulardanmi? Ha. Xo'p. Keyin ketib qolmasdilar, hali bir ruxsat bermaymiz bu okeyga. Xo'p bo'ladi. Okey. Tushuntirish xati yozasiz. O'chirib qo'yganmi? Omasligini qaranglar buni. Alo?
Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, eshitaman. Bu Dilnozami? Ha, menman. Kechirasiz, siz kimsiz? Men Madina opani ateli modlaridan telefon qilyotgandim. Ha, tushunarli. Eshitaman. Nima xizmat? Siz zudlik bilan biz ishxonamizga kelib ketishingiz kerak ekan. Kiyimlaringiz tayyor bo'pti. Ha, shunaqami? O'shani o'lchamlarini tekshirib olish kerak. Voy, uzr. Men bora olmayman. Hozir bitta joyda edim. Ertaga borsam bo'lmaydimi? Voy, bu nima deganingiz? Hozir kelishingiz kerak. Haligi. Siz bilan shartnoma qilinganmi? Ha, shartnoma qilgan edik. Aytilgan paytda, aytilgan joyga tez kelgin deb aytishmaganmi sizga? Shunaqa-ku, lekin bizda intizom birinchi o'rinda turadi. Iltimos, to'g'ri tushuning. Ertaga kelsam bo'ladimi? Unaqa, ertaga kelaman, indinga kelaman degan gaplar o'tmaydi. O'zi qayerdasiz hozir? Hoy, uzr. Militsiyaning ishi bo'lib qoldi. Shuning uchun hozir militsiya xonada edim. Militsiya xonada? Ha, militsiya xonada edim. Siz hali militsiya xona va militsiya xona yuradigan muammoli qizmisiz? Yo'q. Madina opa, xabarlari bormi bundan? To'xtang, sizni to'g'ri tushundim. Bitta ish bo'lib qoluvdi. Shu ish ham bo'lishi bilan o'tarman bugun. Agar hal qila olmasam, ertaga borsam bo'ladimi? Ha, mayli. Hozir aytib ko'raman. Shahlo. Xo'p, bo'pti. Ha, nima bo'ldi? Gaplashdingmi, chaqirdingmi? Madina opa, ha? Bu qizni qayerdan topgansiz? Voy, o'zing ko'rding-ku, o'sha kuni o'zingni oldingda keldi-yu. Nima bo'ldi? Voy, u qizchi, g'ard muammoli qiz ekan. Nima deganing bu? Hozir militsiya xonada ekan. Tinchlikmi? Nimaga? Bilmadim. Qachon kelarkan? Qachon chiqishi ham noma'lum. Voy, Madina opa, kim olib qo'ydinglar? Hali ko'rgazma kuni. Qamalib qoldim, demasmikin? Astag'firulloh-da. Bilib bo'ladimi? Nafasingni shamol uchursin. Vohma qilma. Balki qanaqadir muammosi bordir o'zini. Ishini bitirsa kelar? Bilmadim, Madina opa. Yaxshi qizmikin o'zi? Shuncha qimmat kiyimlaringiz bor. O'g'irlab ketsa-ya? O'g'ir qizmasmikin shuqilib? Qo'y sen-chi, Shahlo. Undan ko'ra ishingni qil, men o'zim gaplashaman u bilan. Ko'rgazma kuni kelmasa nima qilamiz? Hozir endi o'zingiz gaplashmoqchimisiz? O'zim gaplashaman, unisidan xavotirlanma. Hali ham bo'lsa-chi? Anu, ko'ynaklarni, o'lchamlarini meniki bilan almashtirib qo'ysanglar bo'lardi-da. Ehtiyot shart deyman-da. Shahlo, bu haqda gaplashdik-ku hozirgina. Sen bilib-bilib ishingni qilgin. Bu yog'ini men o'zim hal qilaman. Sen ishingni qil. Siz telefon qilsangiz chiqib qolarmidi? Tovba. Nima bu? Aka, men video olyapman. Gafur bilan Joni. Qanaqa Gafur, qanaqa Joni? Bu o'zimizani Abdulloh G'aniyev olgan Elparvarda chiqqan G'ofur u. Ani ham Jonimush. U ham balki o'zbekdir, Jonibekdir. Qo'ysiz-chi, aka. Uff. Menga qara, nima bu? Aman, bloger bo'lmoqchiman Instagramda. Vayn olyapman. Nima? Bloger? Vayner? O'zi bitta san yetishmayapsan bloger bo'lmagan. Hamma bloger. Jonga tegdi. Yig'ishtir karam sho'rvayni. Undan ko'ra oyimga qarashsan bo'lmaydimi? O'zi hozir opam bilan urushib kelyapman ko'chada gap talashib. Sen bo'lsa bu yoqda qotgan ishingni qara. Qo'shni moshnasi nima qilasan hozir? O'zi chiqib qolsa sharmanda, yo'qop ketdi qizga. Mana domdagilar ham qarab turibdi. Dommi tegdi, nima bor? Qivotgan ishingni qara. Likillashingni qara tag'an shularga. TikTok kami bu? Yo, Instagram. Yig'ishtir-e.
Men tushunmayman Instagrammi? Undan ko'ra bor, kirgindi qo'yimga qarashgan. Tushundingmi? Oyim aytdilar, maktab bozorligiga pul berar ekansiz. Bozor qilishimiz kerak, qachon berasiz pul? Pulni qayerdan olaman? O'zi maktab boshlanadimi, yo'qmi hali noaniq-ku. 14-dan boshlanar ekan. 14-dan boshlanmaydi. Bu hozir so'rovdan o'tkazilyapti. Agar rostdan ham 14-da boshlanadigan bo'lib qolsa, Abu Sahida bilasan tanishlarim bor. 13-da kechqurun bo'lsa ham, skladdan olib chiqamiz qorong'ida. O'zi pul deysan, pulim yo'q. O'zi enimdagi futbolkani ham hali pulni berganim yo'q. Anu qo'shnimiz bor-ku, tepamizdagi. Maktabda ingliz tili o'qituvchisi. Ota Umid apamidi? Qildiruv xotin. O'shandan olganman. O'zi uyda tikotdimi deyman, cho'zilib ketganini qara. Turkiya deb 200 mingga sotdi. Bilsam, do'konlarda 50 ming sim turibdi har xilidan. Noinsof. Menga qara, balki o'qishing onlayn bo'lishi mumkin. Uyda o'qiyversan onlaynda. Onlayn bo'lish uchun ham telefon kerak-ku. Bu telefonim qotyapti. Bu nima tetrismi? Yo'q. Qotyapti bu. Qotyapti? Ha? Menga qara, hozir video vayn qo'yayotgan endi qotmayapti-ku. Endi qotadigan bo'lib qoldimi? Hozir shuni ham olib qo'yma, qaytib ko'rmaysan, tushundingmi? 12:02 tutasan. Voy, aka. Bo'ldi, unda menga zumrashaliging qilmagin. Xullas, senga bitta gap bor. Opammi? Uyda nima qotdilar, kim bilan gaplashyaptilar, kim bilan yuribdilar, hammasini menga yetkazasan, tushundingmi? Xo'p. O'shanda senga telefonni zo'rdan beraman. Rostdan? Ha, rostdan. Kintirib ham chiqaman. Faqat aldamaysan. Nima qotganlarning hammasini aytasan, tushundingmi? Xo'p, aka. Opam onamlarga nima desalar, onamlarning yollarini olgan. Aha. Kiyani sherigi bor-u Nozim. O'sha bilan agar gaplashayotganini bilib qolsang yoki eshitib qolsang, menga darroqda yetasan. Sen meni oyog'im, qulog'im, ko'zim, hattoki sochim ham bo'lishing kerak. Jaunchali mastrov, sochis hali o'sib chiqadi. Jonga tegdi-yu bu behruz. Qivurmasin-chi behruz. Nimadir xolovat. Balki muammo yoqmas shakl bunga. Erki, bu sen telefoningni ol. Erki, Erki, hali ho, senga ko'rsataman Erki qanaqa bo'lishini. Hali ko'rasan Erkini. Mana senga Erki. Alo. Alo. Ha, eshitaman. Kim bu? Akbar aka. Nabi. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Men aytilgan joyga keldim. Ye, Abdusattor, bu sizmisiz? Ayrim sabablarga ko'ra bir ikkita yoqmaydigan odamlar bor edi. Ha. Raqamni almashtirib bordim. Ha, o'sha oq kobultga keldim. Yaxshi. Endi mana shu raqamdami? Yaxshi, saqlab qo'yaman. U raqamchi? U eski raqamimni o'chirdim. Qanchada kelasiz? Hozir 10 daqiqada boraman. 10 daqiqadami? Ha. Bo'ldi, kutaman. Bo'pti. Xo'p, shottaman, aka. Keling. Xo'p. Qilib, bularga ishonch bormi bu narsaga? Ye, nega ishonch bo'lmaydi, aka?
ishonganda qandoq? Menga ishonmayapsizmi, aka? Mana o'zingiz ko'rdingiz-ku, aka, bitta o'yin emas, 3ta o'yinni o'zingiz ko'rdingiz. Qo'lingiz ketdi. Barsa bilan Bavariyada nima bo'ldi, aka? Mana oxirgi o'yin. Yomon bo'ldi. Yomon bo'ldingiz. 8-2. Kimga tikdingiz? Barsaga. Kuldingiz-a. Lekin zo'r bo'ldi o'yin. Shunaqa xursand bo'ldim. Ayniqsa Messini yugurib yurishini ko'rdingizmi? Lekin ko'ki, men sizga qoyil qo'yaman. Borgan sari boru, siz muxlisingiz bo'lmang, ishonasizmi? Qo'ysangiz-chi. Sizchi o'zi qanaqadir mahoratingiz bor, ishonasizmi, aka? Oldinchi ko'radigan mahoratingiz bor, aka. Endi bitta o'yin ma'lum tavakkal omad keldi desa bo'ladi, aka. Ikkinchi o'yinda ma'lum qanaqadir tavakkal desa bo'ladi. Lekin aka, endi bu hamma o'yinda hadib qo'lingizga urish bu, aka. Sizni nimaduringiz bor-da, menga o'rgating ustoz. Endi biz futbol ko'rib yurganda, futbol o'ynaganda siz yosh bola edingiz. Bilasizmi, shu Bavariyaga ko'nglim tushib qolgani, shuni o'yini Real o'yiniga o'xshaydi-da, o'xshayapti. Shuning uchun Bavariyaga tikvaro qoldim. Lekin Bavariya chiqqanini g'ajiyapti. Akbar aka, men sizni oldingizga, aka, jiddiy masalada keldim. Qanaqa ekan? Xullas kalom, aka, ko'ryapman, aka. Juda omadlisiz. Sizni o'zi otingizni Akbar emas, Omadboy qo'yish kerak. Ha, yo'q. To'g'risi, lekin boru sizga besh ketmayapmi? Nega? Siz 100, 200, 300 xuddanu tovuqga don sepgandek qilib tikib yurganingizga lekin umuman besh ketmayapmi? Sizga yarashmaydi, aka. Shu suvlatingizga, agar menda sizdagi shans bo'lganda, aka, ishoning, agar sizdagi qobiliyatim bo'lganda, menchi borib, borimni tikardim. Odamlar, odamlar, aqlli yunodonlar, hayotdan nolimanglar, xudoni o'zi o'g'lar. Tur yaxshi yashash borzu tilak kimni tulshongani bor u tirgak puldan kelgan ishni emas do'stim yarashgan ishni qilish kerak ayollar hayosini yo'qotsa agar erkakda qolmasa matonat vijdon farzandlar xo'rlasa ota-onasin odamga ko'pirar tupirar zamon ayolni ko'rkini soch derlar besoqol bo'lib qolmagin erlar tulkilar tirikchilik qilgan joylarda bola chaqa boqolmaydi sherlar hayvonlarni shohi arslon musha yarador bo'lsa-chi talaydi pashsha.